Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, aziz obunachilar. Navbatdagi ishimiz tayyor bo'ldi. Alyumin profiliga zolotoy dubdan jigarrangga taqganmiz. Oynalari 2 qavat bo'lgan, yo'dviga oq. Bu yerda 6 ta ayvon oldi romlari bor. 6 ta oraliq. Bu yerda 2 ta eshigi bor. 2 qanotlidan. Noxunsiz juda go'zal holatda chiqdi. Har doimgidek ustullari alkofon bilan o'ralgan. Xo'sh, grafikalarni hozir ko'rsatib o'taman. Romlari har bittasini o'rtasida bittadan ochilgan. Akvani haqiqiy o'ziga bo'lgan. Kvadratlarni oxirida aytib o'taman. Oxirigacha ko'rsanglar, hech bilan tushganini aytib o'taman. Grafikalar go'zal holatda, ruchkalar har doimgidek baquvvat edi. Xo'sh, tomon eshigi go'zal holatdagi grafkalari. Ichki tomonda podokonnilari bilan birgalikda bo'lgan. Tashqari bemalol ko'rinadi. Oqqa yo'dvi bo'lgan o'ydagi. Podokonnilari ham go'zal holatda chiqqan. Kimga shunaqa ishlarimiz kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Dastlabki ustunobchilar vodiy bo'ylab, rom ruchkalari ham baquvvatidan bo'lgan. Grafkalari go'zal holatda. Kvadrati 650 ming so'mdan tushdi. 2 qavatli oyna bo'lgan hisobiga. Akamizga 19,5 millionga bo'ldi, 6 ta oralig'i. Go'zal holatda qilib o'rnatib berdik. Xo'javod Kandachida akamiz. Bemalol murojaat qila olasizlar. Dastlabki ustunobchi vodiy bo'ylab. Ishimiz yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yinglar.